Mana şu 2 milyon 600 bin degan rakam qayerdan keldi degan savol aytib o'tsam, bu kadastr organlari tomonidan, idoralar tomonidan yillar davomida amalga oshirilgan inventarizatsiya, ya'ni xatlov ishlari. Ko'pchilik fuqarolarimiz xabari bor, bu aksiyadan avvalgi 251 sonli qaror bilan 16-17 yillarda xatlov qildi. Undan oldingi xatlov hollari ham bor, ya'ni lokal qism hududlarda qilingan. Kadastr idorasini ishini ikki qismga bo'lib aytsak to'g'ri bo'ladi. Ya'ni birinchi qismi biz xodimlarimiz joyiga borib, texnik parametrlarni aniqlaydi, o'lchaydi. Ya'ni o'lchov ishlari deb aytadigan bo'lsak, mana shu xatlov o'lchov ishlarida ko'chmas mulkni parametrlari yoritiladi. Ikkinchi qismi huquqni belgilovchi hujjatlar asosida huquq ro'yxatdan o'tkazilishi kerak. Ya'ni mana shu o'rtada birinchi ishini amalga oshirganimizdan keyin, afsuski, mana shu 2 million 600 ming uy-joyga bo'lgan huquq belgilovchi hujjatlar mavjud bo'lmaganlik sababli ikkinchi jarayon amalga oshirilmay to'xtadi. Ya'ni kadastr organlari asos bo'lmasa ro'yxatdan o'tkaza olmaydi. Shu sababli mana shu son yuzaga keldi. Ana endi buni 461 bilan, ya'ni 54-21 farmon asosida hukumatning 461 sonli qarorida aksiyani mexanizmi ishlaganda ham bir nechta holatlar bo'ldi. Ya'ni mana shuncha mana bu son keyin paydo bo'lgani yo'q. Bu juda uzoq yillar davomida kelayotgan son bu. Yig'ilib kelayotgan son. Ana endi murojaat qilmaslikni bir nechta sabablari bo'ldi. Mana shu Oliy sud bilan birgalikda joylarda ham ko'p o'rganishlar amalga oshirilganda shunaqa holat bo'ldi. Birinchisi juda oddiy fuqaroning xabari bo'lmagan. Qiziqmagan, eshitmay qolgan. Lekin televideniyada juda ko'p ommaviy axborot vositalarida bu e'lon qilingan edi. Yana bir jiddiy holat hujjatlarda qonun me'yorlari asosida degan jumla bor edi. Qonun me'yorlarida, qonunchilik me'yorida bugungi kunda yer kodeksida 6 sotiq deb belgilangan. Lekin boya aytib o'tganimdek, hududga shahardan, viloyat markazidan tashqariga shunday chiqsangiz, 6 sotiq uy joyini ko'rmaysiz. 30, 20 juda ko'p holatda 15 sotiq yoki 20 sotiq atrofida yer uchastkalari berilgan. Ya'ni nima vujudga keldi? Fuqaro borib murojaat qilsam, demak 6 sotiqiga menga hujjat qilib beradi, qolganini qaytarib olib qo'yadi degan fikr bo'ldi. Shunaqa fikr bo'ldi. Sababi qonunchilikda haqiqatan bugungi kunda 6 sotiq me'yor belgilangan. Lekin mana endi hozirgi topshiriq bilan qonun ishlab chiqish vazifasi belgilangan. Mana shu jarayonda biz shuni e'tiborga olishimiz kerak. Ya'ni qonunchilikda belgilangan me'yor hamma vaqt 6 sotiq bo'lmagan. Ya'ni yer qonuni ishlagan vaqtda 80-yillarda yillarda, ya'ni mustaqillikgacha bo'lgan yer yillar davomida foydalanadi, otasidan bobosidan o'tib qonunchiligimizda hududlarda mana shunday 15-20 sotiq, hatto 20 sotiqdan ziyod yakka tartibdagi uy-joy uchun yerlar berilgan. Mana shuni hisobga olishimiz kerak va mana shuni hisobga olgan taqdirimizda mana shu 2 million 600 ni aksariyat qismini qamrab olishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, mana deylik haqiqatan sizni gapingizdan keyin odamlardan savol tug'ilishi mumkin. Menda 15 sotiq bor, 20 sotiq bor. Buni taqdiri nima bo'ladi deb va 3 karra oshirilgan soliq to'layapti dedi. Shu paytgacha davlatimiz topshirig'iga asosan hozircha qonun, yangi qonun ishlab chiqilguncha, qonun loyihasi Adliya vazirligi ishlab chiqilguncha bu 3 karra soliq to'lash tartibi to'xtatib turiladi. Va bu tartib 3 oy ichida ishlab chiqilgandan keyin nima o'zgarish bo'ladi? Endi masalan 20 sotiq, 30 sotiq bo'lsa ham uni deylik 30 yildan buyon egalik qilayotgan bo'lsa, soliq to'lab kelayotgan bo'lsa, deylik misol uchun shu paytgacha o'zida qoladimi? Qanday bo'ladi? Qarang, bu holatni hammasini bir so'z bilan aytish qiyin bo'ladi. Sababi boya tahlillar natijasi shuni ko'rsatdiki, holat bir xil emas. Ya'ni 20 sotiq yoki 15 sotiq deb aniq bitta normani qo'yish ham noto'g'ri bo'ladi. Sababi qaysidir hududda reja bo'yicha hammaga aytaylik 10 sotiq ajratilgan bo'lsa, lekin biz 15 deb qo'ysak, o'sha hududga nisbatan bu noto'g'ri bo'ladi. Sababi o'sha hududda 100 ta fuqaroga o'sha belgilangan 10 sotiqni rasmiylashtirib beramiz. Hududni chekkasida turgan kimdir o'z boshimcha yana qo'shimcha 5 sotiq qo'shib olgan bo'lsa, unga 15 sotiqni rasmiylashtirib berib qo'yamiz. Shuning uchun bu aniq hammaga bir xil me'yor qo'yishimiz noto'g'ri bo'ladi. Bizda kadastr agentligi tomonidan taklif berilgan edi. Oliy sud bilan birga o'rganishda, ya'ni kosmos snimiklardan foydalanish. Ya'ni bu oxirgi bugungi kunda ochiq tarzda ham foydalanish mumkin bo'lgan
yoki xarid qilish mumkin bo'lgan kosmos snimiklar bor. O'shandan ko'riladi. Agar o'sha kosmos snimikda 15 yil avval o'sha uy joy mavjud bo'lgan bo'lsa, yerga qaragan bo'lsa, yer unga qarashli bo'lsa va kimgadir o'sha yer uchastkasini rasmiylashtirib berilishi kimgadir zarar yetkazmaydigan bo'lsa, ya'ni kimdir hududini egallab olmagan bo'lishi kerak. Yo'lga chiqib ketmagan bo'lishi kerak. Yo'lga chiqib ketmagan bo'lishi kerak. Ya'ni muhofaza qilinadigan hududlarimiz bor. Elektr liniyasi bor, gazli hududi o'sha tartiblarga zid bo'lmagan holda bo'lsa, o'shalarga rasmiylashtirib berilishi ko'zda tutilyapti. Marhamat, Ne'mat aka fikr bor. Nechtasi shunaqa siz aytayotgan tartib bo'yicha qamrab olinishi mumkin agar hozir siz aytayotgan tartib hali bu hozir bu tartib qanday yozilishiga bog'liq. Yo, siz aytayotgan versiya bo'yicha agar tartib ishlansa, u 2.600 qancha qismi qamrab olinishi mumkin? Aksariyat qismi aniq foizlarda aytish ham qiyin, sababi bu nimaga bog'liq? Bu o'sha hujjatni ishlab chiqayotganda qanchalik liberal munosabatda bo'lamiz. Misol uchun chet el optidan olib qaraydigan bo'lsak, Gruziyada o'sha egallab turgan yerlarning hammasini xususiylashtirib berib yuborilgan. Egallab turibdi, hech kim bilan nizosi yo'q qo'shnilari bilan, o'sha yer maydoni qancha bo'lishidan qat'iy nazar berilgan. Lekin bizda o'shanchalik liberal munosabat bo'ladimi, yo'qmi? Bu o'sha hujjat ishlab chiqilishida va deputatlarimiz o'sha qonunni qabul qilinishida munosabatiga bog'liq bo'ladi. Demak, menimcha bunda jamoatchilik ham faolroq qatnashishi kerak. Marhamat, Ne'mat aka.